İki insan bir-biri bilan yaşasa, er va xotin o'rtasida ko'pincha manipulyativ yoki abyuziv munosabatlar bo'ladi. Manipulyativ munosabatlar qanday bo'ladi? Bitta inson manipulyator bo'ladi. Manipulyatorlar bular qanday? Bular o'zining xohishlarini bajartiruvchi insonlar hisoblanadi. Bunday insonlarda o'z menini yuqori qo'yish juda ham kuchli. Ko'pincha juftliklardan birida mana shunday harakatlar ketsa, ikkinchisi jabr deydi bo'lishni boshlaydi. Ko'pincha manipulyator insonlarning juftlari depressivni insonlar bo'lishadi. Ularni yig'latish, ezish hisobiga manipulyatorlar o'zlarining aytganlarini, o'zlarining xohishlarini bajartirishadi. Albatta, bunday munosabatlar nosog'lom munosabat hisoblanadi. Xususan, bunday oilada tarbiyalanayotgan farzandlarning ham ruhiy holatida muammolar yuzaga kelishi mumkin. Ko'pincha bunday farzandlar kelajakda o'zlarining fikrlarini bildira olmaydigan, o'zlarini boshqalar oldida himoya qilishga, o'zining fikrini to'g'liq va to'g'ri bayon qilishga qiynaladigan bolalar bo'lishadi. Kasb tanlashda, kelajakda o'zini o'rnini topishda ham qiynalishi mumkin. Shuning uchun erkak ham, ayol ham aslida oila qurdimi, farzandiga mas'ul bo'lishni boshlaydi. Mas'ul bo'lishi ham kerak. Chunki ikki insonning xohishi va qarori bitta insonni taqdirini hal qiladi. Agar farzandlar ko'p bo'lsa, demak, shuncha insonni taqdirini hal etib qo'yishi mumkin. Har bir inson ota ham, ona ham o'z farzandini kelajagiga mas'ul hisoblanadi. Ba'zan farzandlar katta bo'lgach, ota-onadan siz menga yaxshi muomala qilmagansiz, siz meni haqoratlagansiz, sizdan xafaman kabi so'zlarni eshitishimiz yoki bo'lmasam ota-onaga nisbatan ichida alamzadalik va nafrat tuyg'usi qolib ketishi mumkin. Vaqtida otam meni eshitmagan, meni yaxshi ko'rmagan, menga mehr bermagan kabi ayblovlar ichida qolib ketadi. Va mana shu ayblovlar nafaqat farzandni, balki u o'zining oilasini qurganida o'sha muammoni o'zining hayotiga ham olib kirib, hayotidagi xuddi avvalgi ssenariyni takrorlashni boshlaydi. Va bu ssenariy takror va takror farzandlariga qarab ham o'tib ketishi mumkin. Demak, inson bitta qarori bilan, o'zining xohishlari bilan butun bir holatga ta'sir qilishini ko'rib chiqish kerak. Ko'pincha bunday vaziyatlarda ayol bilan erkakning o'rni juda ham muhim hisoblanadi. Ayol oilada emotsiya manbai bo'lsa, erkak esa kuch va ilm manbai hisoblanadi. Ayoldagi hislar to'g'ri boshqarilishi uchun erkak o'zining mehr va muhabbatini oilasidan ayamasligi kerak. Chunki erkakning berayotgan mehr muhabbati ayolni muhabbatga to'ldiradi, baxtga to'ldiradi. Baxtga to'lgan ayol esa farzandlarini ham baxtli qilib tarbiyalaydi. Baxtli farzandlar esa kelajakda o'ziga ishongan, xur fikrlaydigan, to'liq shakllangan lider farzandlar bo'lib yetishadi. Unutmang, lider bolalar o'z-o'zidan dunyoga kelmaydi. Albatta, bunda har bir ayolning va erkakning o'z hissasi bor. Xulosa o'zingizdan.